Assalomu alaykum. Mana xudo xolasa biz Navoiy Xatirchaga kelganmiz. Bu yerga 220 volt tashlaydigan meshalkamiz bilan 220 tashlaydigan apparatimizni berdik. Mana 220 motor ulangan. Shuni to'kka chiqamiz razvedkaga. Meshalka yuraveradi. Bemalol 30 daqiqada qishga rastor tayyorlayveradi. Bu apparatimiz mana 220 tashlaydi, rastor tayyorlab olganmiz. Ichkarida apparatimiz ham bor mana. Endi akamiz hali sharoit qilishmagan, stashkalar tayyorlashmagan. Shunchaki notekis joyga quyib ko'rsatib beryapmiz. Bu apparatimiz 220 volt tashlaydi. 17 ga 35 mi dog'a? 17 ga 37 razmerda dumaloq teshikli qilib zakaz qilishgan, zakazlar bo'yicha tayyorlab ustanovka qilib beryapmiz. Buni ustanovkasiga kelganimiz sababi biz o'zimiz Qoraqalpog'istondan qaytayotib Navoiy Xatirchaga to'xtab o'tdik. Ko'p joylarga o'zi bormaymiz ustanovkaga, prosta yo'limizni ustiga to'g'ri kelganligi uchun tushdik. Agar ustanovkasi ham topshiriladigan bo'lsa, ularga atden narx boshqa narxlar hisoblanadi. Apparatimiz 220 motor bilan jihozlangan, vibratorlar ham 220 da. Mana bitta razvedkada ishlab turibdi apparatimiz. Bu apparatimiz bilan bir kunda 4 ta odam 1,5 mingtagacha g'ish qo'yish mumkin. 3 ta odam 1200 ta quya oladi. Kimga mana shunaqangi uskunalar qiziq bo'lsa, bemalol ekran tagida raqam qoldiramiz, murojaat qilishlaringiz mumkin. Hamma ishlarga rivoj, ko'rganda ko'rishguncha.